Ichingizda mitti askarlar bor. Ularni urug'lantirishga yuborishimiz kerak. Tasavvur qiling, bu jarayon qanday bo'ladi? O'sha ichimizdagi askarchalar musobaqada g'olib bo'lishi uchun esa bir nechta qoidalarga amal qilishimiz shart. Birinchidan, bu mitti askarlar musobaqadan oldin yaxshigina uxlab, kuch to'plashi kerak. Agar ular har kuni mashq qilaversa, ya'ni jinsiy aloqada bo'lsa, charchab qolishadi. Agar juda uzoq uxlab qolishsa, 5 kundan ko'p semirib, dangasa bo'lib qolishadi. Shuning uchun ularga ro'pararosa 3 kundan 5 kungacha dam beramiz. Ikkinchidan, tasavvur qiling, muzqaymoq issiqda nima bo'ladi? Iridiya. Bu askarlar ham issiqni yoqtirmaydi. Shuning uchun ularni musobaqaga jo'natishdan oldin hammom, sauna yoki qaynoq vannalarga cho'miltirmaymiz. Aks holda ular erib, harakat qila olmay qolishadi. Uchinchidan, ularga zararli gazli suvlar yoki tamaki tutunlari bermaymiz. Tasavvur qiling, mitti askaringiz zahar ichsa, u qanday qilib yuguradi? Albatta yiqilib tushadi. Bu esa sog'lom va chaqqon askarlar bizga kerakligidan dalolat. Va eng asosiysi, ularni uychasidan manziliga yo'naltiramiz va askarlarni ko'pi adashishadi, ko'pi rad etiladi. Oxirida esa bittasi g'olib bo'ladi.